Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan men Muhammad Zafar va Madinaxon va Nurmuhammad. Biz yana rivojlanish. Ukam aytdi, Muhammad Zafar aytdi, rivojlanish olaylik dedi, bo'pti dedim. Do'stlar, men fantazia oldim. Rosta, Ha, aka, yurib ko'rdim. Daraxt choping. Ha, daraxt yonida turibdi. Hop, hozir. Men daraxt chopib oldim. Bo'ldi, chopdik. Ye, men ikkita chopib olibman, Madinaxon. Ha, bo'ldi, men yetadi, yetadi. Man verstak-ku, verstak. Meni aka deyiladi va. Давай, xullas, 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 давай. Avval kirib olmaysizlarmi? Hali toshgacha ham kuchayganimiz yo'q, yana konga kiramiz deysiz ham hozir. Uy, yaxshi kon. Lekin men yer tagida kavlaganim ming marta yaxshi. Voy. Ne tosh ketdi muji. Muji muji deb. Nima aytib chopyapman. Shu videoyimizga 10 balli sistemadan Bal. Bolalar, shu Qo'yinglar. videomizga mingta like yig'ib bersalar, bu videoda ikkinchi qismi chiqadi. Ha, to'g'ri aytdi. Chiqa, chiqa. Olmos kiyimgacha kuchayamiz ikkinchi qismida. Olmos kiyimgacha kuchayishga harakat qilib ko'ramiz. Ko'ramiz. Kuchayolmasak endi xafa bo'lmaysizlar. Biz ham harakat qilyapmiz boricha. Lekin hozirgi videom yaxshi chiqyapti. Hozir bilan Madinaxon nimadir qilyapti-da. Xo'ta, ikkalasi. Maynon qayerqa chiqib ketyapti. Uyim hozir sizni topdim. Oho, Madinaxon qochib ketdingiz. Hatto ko'rlar bittani davomi ham bor. Voy. Uni qo'yda topishga harakat qilamiz endi. Nima qilamiz? Tezroq bo'l endi. Men sizlarga bitta yangilik aytay. Yo'q, aytma. Deb hazillashdim. Aytingchi qani? Nima? Bitta yomon zo'r yangilik aytaymi topdim. Rostdan. Yaxshi-ku. Ay, Madinaxon, qoching. Qoching. Amin. Amin. Mana chiqing endi. To'g'ri. Qani, men nima ekan? Mana ekan. Daraxt ko'chatini ekib qo'yish kerak. Mana bu yerga qo'y. Xullas deb. Nima qilmoqchi edim? Mana yasamoqchi edim anaqa narsalar, manaqa-manaqalar deb. Keyin pechkasi ham qovoq. Yaxshi. Yo, bir yo'li kerak bo'lib qolsa, kerak bo'lib qolishi mumkin qovoq ham. Ha, Muhammad Zafar qaytasiz? Kondamsiz hali ham? Tushyapman oldingizga. Qaysi kondasan? Ashiq kondaman. Ovqat to'plab kirish kerak edi. Oldingizda temir turibdi, ko'rmayapsizmi? Mana. Men chopay shuni. Meni juda ham qonim ochib ketdi ovqatsizlik. Mana ovqat to'plab biz konga kiring. Xullas, deb. Men boshqa yoqqa ketyapman. Madinaxon lekin adashib qolasiz. Ko'mirlarni oling, ko'mirlarni oling. Ha, aytdim. Meni kim uryapti? Men, bilaman. Oy, ko'mirlarni oling, sizga qo'l. Qaysi? Kim masala yasa tezroq. Ha, o yuring, hozir ovqat to'plab kiraveraylik. Hozir o'lib ketamiz bekordan. Hamma narsamiz sachilib ketdimmi? Avval nima? Orqamdan borarsiz, a? 30tacha chopib olay. Bo'ling, choping, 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 boring orqamdan. Yaxshi ham boltam bor, e. Bo'lmasam qiynalib yurardim. Kelavering, hozir ovqat to'plab keyin kiramiz. Deganim hech kim tushunmayapti. Madinaxon qayerga ketdingiz endi siz ham? Men oldinglarga ketyapman, men rosa qo'lim ochib ketdi. Bizda ovqat bormi? Ha, bo'ldi, men hozir siz ishingizni ko'rdim. Xo'sh, hozir tezroq chiqing siz ham. Yo'q, biz mana shu yerda qolamiz. O'lib ketasiz. Bo'pti, Keyin men kirolamiz. Bak, bo'pti, men hozir temirlarni olib chiqdi. Ismni qarang, o qayerga ketib boryapsiz hozir? Kim o'zi aytdi? Hozir ismini aytdi. Undan ham uzoqdami? Shundan ham uzoqda ekan. Ha, siz ana shu yerda turib turing-da, men pastga kelib tushaman, qani? Topaman sekin. Turib turing ana shu yerda, qimirlamang. Aka, ovqat Chiqyapsizmi? Rosa qornim och. Bizda ham ovqat yo'q, Odinaxon. Yashab yuribdi. Shunda. Meniki ikkita qoldi. Ye. To'g'ri. Ha, mana mol topdim. Topib bizga ham olib kelib, Bizga o'xshagan. O, chiqyapsizmi? Ketdik. Madinaxon topishga, Madinaxon qayerda bor, ismini ko'rdim men. Men ham ko'rdim Madinaxonni. Mana mol, mana mol, maki. Menga ham bering. Men yuzim nechta tushibdi? Как ikkalamizga ekanda, Muhammad Zafar. Pishiraymi Maynaxon? Mana kel, orqamdan kelyapsizmi? O, Maynaxon уже kuchayganskiy bo'lib ketibdi-yu. Bittasini olasiz, faqat bittasini oling, bo'ptimi? Meni pechkamdagi. Bittasini oling. Hop. Ha, sizda bitta go'sht bor ekan. Meni go'shtim ikkita edi, ey. Muhosara oldi. Oldingiz aldoqchi. Men hozir o'zim pishirdim. Aldayapti o'zi oldi. Menda nima bor deymi? Vo, 19 ta temir. Rostdan. Men sizga bitta go'sht qoldirdim desam, yemaysizmi Muhosar? Ha, bo'ldi, yemaysizmi go'sht? Men sizga bitta go'sht qoldirib qo'ydim deyapman. Go'sht otibdi. Menga berasiz. Ko'tarib yuramanmi siz deb endi? Qayerdasiz? Anaqa o'rmonga ketdim, qora o'rmonga. Qora o'rmonga? Ha, bo'ldi, ko'rdim. Men ham bormikanman, aka? Yo'q, Madinaxon, siz Madinaxonni ko'ribman men. Muhosa qayerda ketdingiz? Va Muhosarni ko'rdim. Yuring orqamdan. Muhammad Zafar cho'chqalarni oldi. Madinaxon, meni orqamdan yurib keling. Kelyapman. Qanisiz aka? Manaman, manaman. Temirni pishiring tezroq, nimadir yasaylik. Hammagami? Ha? Bo'pti hozir. Mana hamma taxta tashlasa, muhosaraga hozir yetmay qolishi mumkin. Bo'ldi, tashlayman. Men Tashlaveraymi? Ha, tashlayman. 11 ta taxta mana oling sizga подарка. Topding, bo'lmayapti. Taxtam ikkita qolibdi. Hozir yana chopib kelaman. Menda Ha, bo'lmayapti. o'zim ko'raman. Ha, menda bo'lmayapti hozir. Men bor. Ya'ni ozgina chopib olay, daraxtim ozgina qolibdi. Menga qanaqa daraxt bo'lsa Maydaxon chopadigan daraxtni men chopyapman ekan. Endi qo'yani maydalab yuboramiz. Aka, tushyapti nima? Kech tushyapti? Ha. Kech tushmayapti. Menda 30 ta dum bor ekan bola. Ha. Xo'sh, qo'yadi va. Bola, men pishiryapman. Temirdimi men nimadir qizdirib turibman, qo'ymi? Mo chikkan ana, chikkan. Chikkanni o'ldirish kerak. Chikkan jon, ana bolasi ham bor ekan, yetim bo'lib qolmasin. Men tushundingizmi? Yetim bo'lib qolmasligi uchun hozir bolasi ham bor ekanda. Yetim bo'lib qolmasligi uchun ikkalasini ham o'ldiramiz. Eng zo'r g'oya 10dan 10. Men o'zimga masalan yotoq yasab oldim. Menga emas, 6 tamikan sizda? Ha? Uchta qog'oz. Ha. Bitta siyoh rangli bor. Men o'zimga xos temir. Nechta pishdi? Xo'sh. Hozir ona turing. Olmadim. Bitta oldim. Madinaxon, qayerga ketyapsiz? Bu yerda mollar olami bor ekan. Usta, qarang. Qayerda? Bitta. Yo'q, ma yo'q. Ha, bitta ekanu. Mol olamish. Qochib turing, aynan, qochib turing, tegmang, tegmang, tegmang. Qo'y, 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 qo'y. Bor, ashuni siz o'ldiring. Men molni o'ldiraman. Ikkita qo'ymikan? Ha. Bittasi menga. Tushdimi? Menda ikkita jun bor ekan. Menda bitta. Men ovqat pishirib yuboray. Menda ovqatim bor. Hozir Qolganini o'zinglar bo'lishib yuborasizlar. nechta qoldi? Nechta non qoldi? To'qqizta qolibdi, mana o'zinglarga bo'lishib olasiz. Sizda nechta oldingiz siz? Kech tushadi, yotoq yasash kerak, menda bitta zo'r yo'q. Qishloq topdim. Qani? Mana hozir pechkani Bilan yuringlar. yig'ishtirib, hozir pechkani yig'ishtirib yuring. Qishloq topibdi. Men orqamda. Sizlar boraman. Qani siz, Addaxon? Men yoqdaman. Meni ko'ryapsizmi, qayerdasiz? Mana qishloq. Qayerdasiz? Ana tog'da to'g'risiga yurasiz. Ha, bo'ldi, ko'rdim, ko'rdim. Muhammad bir siz yonrog'ingizda ekan. Yo'q. Ko'rdingizmi? Ko'mirlarni olmay ketyapsiz, rost qilyapsiz. Meni orqamdan kelyapsizmi? Yugurolmay qoldim, go'shimiz. Yugur. Men hamma meni kerkan topaveraman, nima bo'ldi? Temirli. Kerka tapir xolosmi? O, mayli, ha, o'zi bitta uyga kirib olibdi. San yotog'i bor uyga kirish kerak. Yotog'i bor yo'q ekan bunda. Be bor, bitta ikkita bor. Balkim yo'q. Bu yerda jinni qishloqlar bor. Hamma narsani uxlatish kerak ertalab tushguncha. Uyda. Bu yerda nima bor? Meni otyapti. Yeydi. Meni otyapti. Xudoga shukur, men bitta joyga kirib oldim. Aka, Yarimta jon, yarimta jon qoldi. Skeletdan. Yepali. Ikkinchi qismi chiqish uchun 1000 ta like.